İşte talık madlar mı? Oftabam tikkaga keldi. Seni hayalinde şaşırıyor muyum siz mi ben? Ha, boya uyga kimdir keldi? Begona adamlar tanımadım. Onamlar uydamlar? Uydalar. Sinu, fotihasi buzildi. Kuyov, o'zi bilan birga o'qigan bir qiz bilan allaqachon ahdlashgan ekan. Avval biroz o'g'illardan oldini o'tib, keyin kelishmabdi-da. Senem, Fatıka'da alıp gelgen derselerini Mayda çüdesi geçe kayter bir bar. Düşündün mü? Nomard bola ekan. Bunaqa bolalarını bo'yin bog'idan ilib daraxtga osib qo'yish kerak. To'g'ri aytasiz. Oy qizam ancha siqilib yuribdilar. Axir odamlardan uyat qiladi-da. Og'ziga kuch yetmaganlar nima desa deb yurishdi. Nima bo'ldi, oyi? Voy jonim bolam. Oyi, o'zi yo'q. Hayotiga qasd qilgan bolam. Nima bo'ldi? Sen qani? Voy seni. Tezman bo'yday suv o'zini tashlab. Otay shu yerda bor. Voy oycha, keling. Keling oycha, mana bu o'tiring. Menga yaqin yo'lamang. Voy jonim bolam. Endi nima qilaman? O'zingizni bosing oycha. Sıkılmayın. Vay mahmak. Vay seni kelin kılışkı başı da kulmasligim kere gidi. Sen güne şu kademli kelin kılıp başımge ne kulla düştü ya. Vay. Vay canım kızım ne kıp koydun. Nümeler de yapsız oycan. Ahır min nümeybim var. Vay yine soruydu ya. Seni poy kademin, beni rüzgarımda payhan kıldı, paymal kıldı, çünkü yapsam mı? Vay kızımı görünme. Kızım, vay patikası büzülgeni geçidi olmay. Özünü suge taşıptı, beni kızım, kuda canım, baktımge soğuk olgenine şükür. Vay, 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 vay. Bar, kızımı koruma diye yapmasan götürme aldım da. Oy, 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 kızımı koruma. Oy, yukal. Oy, oy. Ey Xudo canım, o'zingga shukr, qizim asrab qo'yganingga shukr. Voy.
Avvalan bor, mükerrem karnikiga sovchilikka bormasligi kerak edi. Odamlar mükerrem karni qizlarini olishga qo'rqishadi. Sizni nima jin urdiki o'shanikiga bordingiz? O'shani qizini kelin qilib o'tiribsiz. Jiyaning turib oldi-ku. Boshqasiga uylanmayman dedi-ku. E bo'lmasa qavmi qarindoshlarda ham ko'p edi. Nima qilishim kerak edi? Men doya kampir bilan gaplashdim. Boshqa farzand ko'rmasimish. Ammasi, siz ham yuragingizni ezurmang. Xudoni aytgani bo'ladi. Sen doyani omi bilma. Mana man degan doktorlaringizni qochiradi. Aytgani aytgan degan bo'ladi. Ham pol ochadi, ham ilm qiladi. Demak, boshqa tug'maydi dedimi? Ey Xudoyim. Sen uni buni qo'y uka. Kelinni izini qurding. Karimboynikiga borib keldim. İş bitti. Ha, yaşayın. Endi Boronbekni ko'ndirish senga qoldi. Xo'p. Boronbek, bu yoqqa kel oğlum. Bo. Otur. Nima gap, tinchlikmi? Amang ishni pishirib kepti oğlum. Karimboynikiga sovchilikka borib keldim. Ish pishdi. Ha, bir farzandi bor. Hech narsa qilmaydi, boqib olasan. Endi uni buni gapirib o'tirganning foydasi yo'q. Bo'ladigan ishni bo'lgani yaxshi. Ha. Mana u uydagini o'tgan buvisinikiga tashlab kelsin. Ha, balki uni ham tengi chiqsa, baxtini topib ketar. Buncha qahri qattiq bo'lmaganmi? Ammang to'g'ri gapni gapiryapti. Sizmisiz? Men sizni ko'rmayapman. Hoy qiz. Men ko'rmayapman. Yo'q.
ajrashmayman. Meni ro'zg'orimga aralashishingizga ham yo'l qo'ymayman. Hamka? Ya. Ko'ndiraman deb ovora bo'lganingiz qoladi. Nima bo'ldi, oy jamol? Telba qizingan boshimizga bitgan balo bo'ldi. Qay biriga bo'lay? Qay biriga? Men ko'rmayapman. Men ko'rmayapman. Ko'zlarim ko'rmayapti. Endi bolajonimni qanday ko'raman? Gözlerim görmeyapti. Gözüm görmeyapti. Hiç narsamı görmeyapman. Ama çöktüm annem. Oldu. Gözüm gelmez. Gözüm gelmez. Hiç narsamı görmeyapman. Toba. G'alati xotin ekan. Pulni ham olmadi-ya. Lola ham har kimdan sadaqa olavermaydi. Amma sizmisiz? Assalomu alaykum. Menman. Yo'lda qaynata qaynanayni ko'rib qoldim. Ilgariga kelbatidan asar ham yo'q. G'am ado qipti. O'zingiz kelganmidingiz? Ey! Sen qanaqa xotinsan o'zi? Ering bir xotinni yetaylab olib kelmaguncha mana shu hovlida ivirsib yuraverasanmi? O'z bilging bilan ketmaysanmi? Erini ham baxtini ushlab turma, juvormak qilma. Ammajon, axir ko'zim ko'rmasa ham ro'zg'orni binoyda eplab turibman. Buning ustiga jiyaningiz ham mendan rozilar. Ha, jiyanim, seni javobingni berishga ko'zi qiymaydi. O'shanchunam indamaydi. Lekin sen o'zing bilib ketsang bo'lmaydimi? Axir tushun, qaysi erkak o'ynab kulgisi kelmaydi? Tunov kuni eringni Abdulla taqachini bevasini yonida ko'rdim. Kelasi xingirlashib bir-birini pinjiga kir kutay bo'lib gaplashib turgan ekan. Ammo ko'ngli pok odamga bunaqangi gumonlar qilishga uyalmaysizmi? Sen yetimchani tiling chiqib qoptimi? Ha? Tiling chiqib qoptimi? Bastir, voy tagi past. Ha, xudo bilib seni jazolagan ekan-da, ha? Sen yaxshi gapni tushunmasa gapsan, ha? Basir, ha, yaramas, yetimcha! Amma! Juvormak bo'lgur! Basir! Juvormak! Ey xudo. Ne yozmishim bor ediki meni bu qo'yga solding. S-
Bir nima desang-chi bolam, axir bo'ladigan ishning tezroq bo'lgani ma'qul. Jon bolam, aqlli bolam. Otangni gapini qaytarma. Ko'zimiz ochiqligida sen ham baxtingni ko'raylik, jonim bolam. Beling to'la bo'layi. A nimaga boshqacha uylanmayman deysan? Tengqurlarning bolalariga qara. Ey, havasing kelmaydimi, a? Ha. Oy Jamolga bunday adolatsizlik qila olmayman. Axir mendan ketib qayerga ham boradi ona? Qarovsiz qolishidan xavotirlansang, ana nogironlar uyiga joylashtirib kel. Ko'r xotinni, ustiga ustak boladan qolgan xotinni nima qilasan? Mana bu ota-onang ham ha el orasida boshi egilib qolmasin. Farzandli bo'l, boshqaga uylan. Bular ham bunday bag'riga shamol tegib bosh ko'tarib yursin. Yo'q ana. Men unday qila olmayman. Ko'r bo'lsa ham, kar bo'lsa ham yashayman. Taqdirimga shunday bitilgan bo'lsa, qochib qayerga ham boraman. Jon, bolam, agar oy jamolga ko'zing qiymayotgan bo'lsa, mayli, qolaversin. Faqat ikkinchi xotinga uylanishingga rozi bo'lsin, jonim bolam. Shuni so'ragin. Yo'q. Ay, qara. Men o'zim gaplashayman. Oyi. Uni dardi o'ziga yetadi. Hech nima demang. O'tir joyingga. Hali gap tugagani yo'q. O'tir. O'tir dedim. Ammang, onang haq gapni gapirdi. Bizning boshimizni do'st dushman oldida egik qilma. Agar otam, onang desan, gapimizga ko'nasan. Tushundingmi? Ustiga uylan. Uylanmayman. Uylanasan. Yo'q. Uylan. Uylanmayman. Ey, uylanasan dedimmi? Ay, ay, nima bo'ldi? Mayli, men keta qolay. Mayli. Oyinga salom ayt, xo'p? Xo'p. Yo'lda ehtiyot bo'lib ketgin. Mayli. Meni yetaklab kelguncha oyoqlaringiz ham og'rib qolgandir, ay qiz. Keling. Mana bu yoqqa. Ozgina o'tiraylik, keling. Siz gapira olmaysiz. Men ko'ra olmayman. Bu ne hol bo'ldi, oy qiz? Lekin men ishonaman. Siz albatta sog'ayib ketasiz. Shu desangiz, bugun bir tush ko'ribman. Tushimda siz kelinchak bo'libsiz. To'yingizni qilayotganmish. Juda ham chiroyli kelin bo'libsiz. Shu payt davrada bir bolacha paydo bo'libdi. Meni o'g'lim ekan.
Şuna kanki raks çi yaptı. Şuna ko oyna yaptı ki, hutta akengiz gök şeydi. Menge karab, jilmayıp koyardı. Kuchib olay deb, unga talpindim. U bo'lsa menga qaramay ketib qoldi. Lekin bu tushning xosiyati yaxshilikka. Hali ko'rasiz. Hammasi yaxshi bo'ladi. Ikkalamiz ham sog'ayib ketamiz, oy qiz. Sizni turmushga beramiz. To'yingizni qilamiz. Hali o'zim to'yingizda bir o'ynay, bir miriqib o'ynay. Oy qiz. Qayoqqa ketyapsiz? Shoshmang, oy qiz. Oy qiz. Sizmisiz? Ertalabdan buyon qayoqlarda yuribsizlar? Voy. Sizmidingiz? Qo'shni qishloqqa bir tabib kelgan ekan. Shu desangiz, tumovnat odam. Kutib-kutib, baribir ham navbat tegmadi, qaytib keldik. Menga aytganingda o'zim olib borardim-ku, Jamol. Yo'q. Yo'q. Seni davolatmayapman. Shifokorlarga ko'rsatmadimmi? Yo'q. Nimaga unaqa deysiz? Shunchaki sizni ishdan qo'ymay deganmanda. Kechir, Jamol. Qizishib ketdim. Sizni ham juda ko'p qiynavordim. Unday dema. Bu ne yazmış buldu ki, iki kozum ham ko'rmaydi. Loqal bittasi ko'rsa bo'lardi-ku. Ne gunohim bor edi? Oy Jamol, bunu bir sınav deb bil. Dardini bergan, shifosini ham beradi. Men uyimni, tandirimni, o'choq qozonimni sog'indim. Lekin hammasidan ham sizni, sizga tikilib qarashlarimni sog'indim. Men ham seni sog'indim, Jamol. Qo'shiqlaringni sog'indim. Qani, kuylasin. Kelamizni qo'shig'imiz bo'lardi-ku. Qani, o'zi boshlasin. Ko'rgili kelding miyor? Küydür gelik kildin mi ya? Milte kolgen şamım yandır gelik kildin mi ya? Miltirep kalgen şemim yandır geli kildin mi ya? Rizoligimni bersangiz men ketay. Men sizdan mingdan ming roziman. Siz ham mendan rozi bo'ling. Kelayotib mahallaga kirdim.
Nogironlar uyiga joylashsam bo'lar ekan. Buncha bag'ring tosh bo'lmasa ojamol. Axir men sensiz hech kim emasligimni bila turib shu gaplarni menga gapiryapsanmi? İltimos. Meni ham o'zingizni ham qiynamang. Ha. Sen ham ammamning ig'volariga ishondingmi deyman-da. Bu odamlarga qo'yib bersang, nimalar deyishmaydi? Ammam haq gapni gapirdilar. Erta keksayganimizda ortimizdan yig'lab qoladigan farzandimiz bo'lmasa, ustiga ustak men basir bo'lsam, sizga qiyin bo'ladi. Rizoligimni bering. Men ketay. Men Allohning karomatidan boshqasiga ishonmayman, hojamon. Hormang, hormang. Kelsan omonmisiz? Xudoga shukr. Mana uni yostiqni tagiga sep qo'ying. Keragi yo'q. Endi qanday yashasa yashaversin. Men charchadim. Boshqa aralashmayman. Men esa ukamdan keyin naslimiz yo'qolib ketishiga yo'l qo'ya olmayman. Balkim shunday bo'lishi kerakdir. Endi keliningiz masalasini menga qo'yib bering. Mana buni yastiqni tagiga sep qo'yasiz. Amma, siz misiz? Ovoz chiqarib kelmabsiz-da. Yuragim shuvlab ketdi. Sizni yuragingiz endi shuvlagan bo'lsa, bizniki allaqachon to'kilib tamom bo'lgan. Bu jonni ham so'rovi bor. A'zolarimiz ustimizdan shikoyat qilib narigi dunyoda gapirishar ekan. Boronjon uydami?
Ha, işga ketgandilar. Bugun navbatchilikda qolarkanlar. Bir ko'rib ketay deb keluvdim. Aslida men seni juda yaxshi ko'raman. Rahmat amajon. O'zingiz yaxshimisiz? Yuring, uyga kiraylik, choy damlayman. Yo'q. Men shoshib turdim. Bora qolay. Mayli amajon, yaxshi boring. Uydagilarga salom deng. Kızım, ancha yaxshimisiz bolam? Rahmat oyijon. Sal yengil bo'ldim. Xudoga shukr. Qizim, hozircha bemalol yotib dam izoling, xo'pmi? Men sizni yaxshi ko'rgan mantani pishirib beraman. Oy, oyijon, ovora bo'lmang. Men o'zim qilaman. Jonim bolam, yo, bugun dam izoling. Xo'pmi? O'zim keyin chaqiraman sizni. Mayli oyijon, ehtiyot bo'ling, rahmat. Ilohim. Allah mahkemeden birgen bulsun. Amin Allah'a. Bupta kızım. Mayla hocam. Bupta kızım. Ben mi söyleyeyim? Rahmet hocam. Allah'a şükür. Yaşı oturup sen mi? Ay, yaşı geldiniz mi? Degin topasiz da. O'zi shukrlarda shunaqa olma yegim keluvdi. Rahmat. Nega olmani shu navdan bog'imizga ekmagan ekanmiz, a? Rostan. Erta bahordan ko'chasini olib kelib ekamiz, xudo xolasi. Albatta, katta bo'lib mevalari ko'p bo'lganda bolajonlarimiz mazza qilib yeyishadi. Qorningiz ham ochib ketgandir-a. Men hozir. Turma, turma. Damingni ol. Men ham kiyimlarimni almashtirib kelay, keyin ovqatlanamiz. Xo'p, mayli. Ha. Ering bilan qaynonang ish bilan chiqib ketuvdimi? Ha, arqoning ham bo'shab qopti. Hozir men to'g'rilab beraman. Hozir. Hayallab qoldilar. Ish bilan chiquvdilar. Voy. Voy. Voy, voy. Oyjamal. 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 Voy, voy canım bolam. Nima qildingiz amma? Ha? Sizni bu uyda boshqa ko'rmay. Tura qol canım bolam. Tez yordam chaqir. Oyjamal. Yo'q bolam, tura qol. Allah, Allah, Allah ya.
Ahtı barav, ahtı barav, alla ya alla, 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 alla. Yüzlerimni yorug' qilgan toychog'im. Bunchalar shirin bo'lmasang, qani endi seni ko'ra olsam. Shirin ko'zchalaringga, yuzchalaringga termulib qara olsam. Har tong yaratgandan shuni so'rayman. Seni bir bora ko'rsam, armonim yo'q. Ko'zchalaringni ko'ryapman. Allohim, o'zingga shukr. Men ko'ryapman. Qayerdasiz? Men ko'ryapman. Allohim, o'zingga shukr. Men seni ko'rdim. Bugün bozor qizigandan qizidi. Tumonat odam. Doy berdiga ham bitta so'rg'ich oldim. Endi yig'lab seni bezor qilmaydi. Mana buni o'rasang, o'zi ham juda ham ochilib ketasan. Oyjamol. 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 Oye. Oye. Oyjamol. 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 Oyjamol.